Uyjo uchun subsidiya berilganda fuqarolarning ipoteka kreditlari va ularning foizlari uchun yo'naltirilgan ish haqi va boshqa daromadlar daromad solig'iga tortilmasligi belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 22-sentyabrdagi PQ 377-son qaroriga ko'ra, mazkur imtiyoz qarz oluvchi va birga qarz oluvchilar daromadlarining bir soliq davrida mehnatga haq to'lash eng kam miqdorining 80 barobaridan, ya'ni hozirgi kunda 78 million 400 ming so'mdan oshmagan qismga tatbiq etilishi belgilab qo'yilgan.